Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan yana men Nova Sigma kanali, YouTube kanali do'stlar. Bugungi videorolikimizda sizlar bilan biz har doimgidek выживание qilishga harakat qilaman. Bugungi videorolikimiz Minecraft haqida bo'ladi do'stlar. Men выживание qilishga harakat qilaman. Bugun bizning maqsadimiz olmos topish. Qani, videoga let's go. Do'stlarim, bu Minecraftning pulli versiyasi, aniqrog'i. Mana tepadan, ana yerdan hozir ko'rsataman. Mana yerdan hozir o'tkazib, pastroq bu yoqqa ko'tarib qo'ysin. Mana yerdagi yozuvlar, bu degani pulli versiyasi degani. Mana tepada turgan yozuvlar, bu Minecraftning pulli versiyasi degani. Bo'ldi. Mana yerga qo'yib kuchukroqqa. Dushi bilganlarga esa, bilmaganlar uchun aytdim asosan. Artur, kiramiz. Qoch, yetaradi hozir. Kelyaptimi? Kelyapti. Daraxt chop. Qoch, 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 qoch. Pisiz jonivor ko'ribdi. Hali kelyapti. Haligacha yemay Chichib qo'ygan ekan. Yo'q. Bo'pti, po'xay, qaytadan boshlaymiz ishni. Atrofda вообще daraxt yo'q. Ha, bu yerda daraxt. O'lgan narsam kerak emas. Go tezroq. Ayiq yuribdi. Mana ayiq. Ha, ko'rdim. Bo'ldi, shart emas. Oldimdagi meni ukam, qadrli obunachilar. Men yangiman asosan. Iltimos, shuning uchun kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Endigina 4 tagina obunachim bor. Video boshlandi do'stlar. Mana ukam hozir turibman. Asosan telefonda olgan u-da video olishim uchun beribdi menga. Xuddi shu do'stlar bosilib ketdi, uzr. To'xta, to'xta, to'xtab tur, yog'ochga yotirib olaylik. Falonchi Minecraft o'ynash bilmaydi debdi. Bilaman. Bilaman deyishsa biladi. Bilaman deysam men biladi. Давай. Bos. Men ham Minecraft oldin o'ynaganman, lekin birdaniga PUBG'ga tushib uchun Minecraftni o'ynamay qo'ydim. Men ham PUBG'ni o'rganib qo'yganman. Bolalar, Minecraft umuman bos, o'ynamagan. bos, bos, bos. Pastga qarab tush. Ha, ham qo'yib olamiz. Minecraft pulli versiyasini kim tortib olmoqchi bo'lsa, kommentariyaga yozib qo'yinglar. Men o'zim sizlarga agar shu haqida video chiqsin aka deb yozsalaring, men sizlarga o'zim chiqarishni o'rgataman do'stlar. Ketgan daraxtlarni oldiga boramiz. Bunaqa bor? Tosh, tosh. Ay, yur, tezroq. Ey. Toshni oldiga shu boryapman. Mana, qoch. Qoch. Yugurishni ham bilmaydi. Sakrashni bos. Bos. Yana. Bo'ldi, tosh tavsiya. Buradan boshlab anaqacha boraveraman. Kim men bilan Minecraft o'ynashni xohlasa, Mojo Launcherdan tortib, kompyuter versiyada kim bo'lsa Minecraftni yaxshi tushunadiganlar bo'lsa, kompyuter versiyadan birga ularni o'ynash mumkin. Bu joydan turib, masalan, bu tomonda Toshkent bo'lsa, bu tomonda Samarqanddagi ikkita odam bir-biri bilan o'ynash uchun uncha kompyuter versiya kerak. O'shaning uchun o'ynamoqchi bo'lsanglar, men sizlarga Mojo Launcher o'tkazib, shu qachon qaysi vaqtlaring bo'lsin, men sizlar bilan albatta o'ynab survival qilishga harakat qilaman do'stlar. Bo'ldi, yetib qoladi. 5ta. 100 ta bo'lsa. Ha, bo'ldi, yetadi. Juda ham ko'p bo'lib ketdi. Unga uy yasak, unga Biz aytdik-ku. 5 ta taxtamiz bor. Yetmaydimi? Ha, taxta ham kam, ha. Ha, taxta kam. Ko'p daraxt yig'ishimiz kerak. Bundan bitta, bundan bitta. Versak. Yashasa. Eshikka kerak, eshik kerak, Olib верстак kerak. Ha, endi eshik uchun mana daraxtni oldimizda daraxt bor. Yo'qmi? Amma biz kovlagan joydan o'sha uy qilib olaylik. Xo'p, birinchi bizni maqsad olmos topish-ku, uka. Birinchi o'rinda pastga qarab Unda pastga qorlar Qorlar. yo'q joyda Qorlar ol bor. Qorlarga tushib ketamiz. Uncha ko'proq daraxt kelish. Unda qorlar versiyasiga kirdingiz. Endi men emas, randomda tushdida. Bir random qish. Keyingi videolarda hardcore'da ham o'ynashimiz mumkin. Bo'ldi, daraxtni topib bo'ldi. Ketdik endi. Mana mening dushmanim oq ayiq Bakka. Bakka, endi men kuchaygan paytim duxumga o'tirgan Zaynab, ma, suka, ma, i. Chidolmading hamku, chidolmading hamku. U pishirilgan baliq. Biz Toshni. xomcha yuramiz. Давай bitta. U g'or, g'or. G'or bor ekan. Qorong'i ekan, ko'mir ekan. Biz mana shu tomonga qarab ketsak. Tog'ni uchiga chiqaylikchi, ana bu bo'lmagan. Agar oddiy biom bo'lsa, o'shanda o'ynaymiz. Tog'da uchida uy qilsak, uy quyonlar, ona quyon. Bo'ldi, qani bolasi? Bolasi. Bolasi Bolasi bo'pti, yashasin bolasi, bolasi. I? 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 Yashamasin ekan. Yashamayaptimi? Xitqi odam. O'zi oqda qolguncha ko'rinmaydi. Bir xil odamlarga. Bizdan shu Kiriysa, tomonga borishimiz kerak, kiriysa. mana shu tomonga qarab borishimiz kerak. Kirisida. Ketdi. Давай hozir ukam borishni boradi. Shu hozir shu borguncha telefon shunda turib turadi, короче. Uka ikki marta bosma, keyin yuguradi-da. Mana shu Bilaman. Kezish. Quyon, quyon. I, i. Kimdan qochib yuradi? Daraxt. Ur, ur. Ur. Qochib yuradi. Bosasan. Dappa, dappa. Ekranga bitta ursang bo'ldi-ku, Minecraft o'ynash biladigan odam. Tegma. Boltam kuchi yetmay, qo'lim yetmayaptimi? Ah, hasab qilma. O'lib ketdimi? Telegramda. Короче, hozir g'ordan chiqib olgandan keyin ukamga beraman. U yurib boradi. O'ldi, kechim shu. Mana shu tomonga qarab Zombilar, zombilar keladi. ketgan. Zombilar bilan olishamiz. Kuchaymiz, asta asta kuchaydik. Bolalar, sizlarga tavsiya beraman. FPS 30 FPS da o'ynayapmiz. Survival time. Sizlarga tavsiya beraman. Minecraftchilar tez-tez PUBG'ga o'tib ketinglar. PUBG'da ko'p odamlar turibdi o'ynaydigan. U qo'shiq ham boshlar. Meni singlim Abdushi Munisa. Давай buni chop daraxtni. Men daraxt olga nimaga keldim? Давай. Давай daraxt chopamiz. Hali men yangi youtuberman. Men oldin nima aytganimni bilmayman. PUBG haqidagi videoni endi PUBG o'ynamay qo'yaman-da. PUBGdan uncha o'ynamay qo'yamiz hozircha. Agar sizlar o'ynayman desalaring, давай men ayting, mana shu ayting, mana shu men bilan birga bir M24 yo Kayakda o'ynanglar desangiz, albatta o'ynashga harakat qilaman. O'tkazib. Daraxt 1000 ta bo'lishi kerakmi? Ya, bo'lib berib turing. To'xtang. Bos, bos. Shunchaki daraxt. Video. Videom uncha sifatli chiqmagan bo'lsa, men hozir borib kelaylik. Kelib inventar yoqish kerak. Срочно. Срочно kelib inventar yoqish kerak. O'lib ketamiz esa. Keep inventar, keep inventar. Keep, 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 keep inventar, keep. Keep inventar. Jim tur, keep inventar. Yakka bo'pti. O değil. Anna. Hammaga xayr, do'stlar. Bugungi videomiz shulardan iborat edi. Hamma ko'rganlar uchun ancha rahmat. Mayli, sog' salomat, omon bo'linglar. Video, короче, tugadi.